Ketyapsiz? Biznes hamkorim bilan uchrashuvim bor, qoch. Ayol kishimi, erkak kishimi? Voy, ayol kishi. Yo'q, bormaysiz. Voy, qoch, jinni. Yo'q, U rashk qiladigan emas. yo'q, Sanga yo'q. shikolat olib kelaman. Yo'q, Хорошо? bormaysiz. Yo'q. Yo'q, bormaysiz. Bo'ldi, bo'ldi, hozir kelaman, mayli, mayli, mayli. Kechagina yon Ofitsiant, qarab oling. Voy, san nima qilyapsan bu yerda? Birinchisi, shantaj qilaman. Xo'p. Nima yeysizlar? Manga bitta pishirilgan tovuq berasiz. Siz nima yeysiz? O'zini tili yo'qmi? Nima yeysiz? Steyk olib kela qoling. Uyda yeydigan ovqatlaringizni bu yerda etmang. Bu yerda arzon ovqatlar. Qaysi yegulikka arziydigan ovqatlaringiz bo'lsa, shundan olib keling. Jonim achchiq. Tinchlikmi? Salfetka qolib ketibdi. Shok. Nimaga ikkiga bo'lib keldingiz? Bizani restoranda hamma o'z o'ziga to'laydi. Yo'q, ey, bering o'zim. Nima qilasiz, bolalar rizqini qiyin. Dadasi, faqat sizga choy o'zim yozib qo'ydim. Qizg'onaman, hammadan qizg'onaman.